Assalomu alaykum avtobozor biz Andijon mashina bozoridan sizlarning e'tiborlaringizga mana shu videolarimiz orqali Gentra'larni, Lacetti'larni, Lacetti'larning Gentra qilinganlarini ko'rsatib e'tiborlaringizga havola etmoqchimiz. Hozirgi birinchi ko'rsatadigan mashinamiz ko'ringlar, qop-qora rangdagi 2021-yil ishlab chiqarilgan 3-pasi Gentra. 57 ming yurgan. Kirasiga toza deyapsiz. Demek ki bana şuna kadar kop orasıdan, üçüncü payısiyasından olamayan, minemen degenler olsa oz bunu narkına aitamız, egelerin nomillerini veriyemiz sizlerle makul kesinlikle alaka geçmişleriniz mümkün oladı. Bu elegantiden ekleyen şu oynaları kızıydı gönadan körüyle salonlarını hop, çeholları takışken 57 yürgen dili yaptı Zavatskoy Bluetooth magnetofonu avtomatikar öpkası orundaları kızışını bilasılar iyi çeholları ve şu yakışıdan çekilere koca ortası kattık materyalliğine takışken eken iyi o yoktaydı da trading koruyla onun sonunda bunu bir de ortasını açık ortasını koymayın yazı işte var mı yok mu sıla bilişiler için oynaları ol dayam orka dayam işte 100% giden eken tamir okuyanı Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodardan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi. Bizning aloqa raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Bu ruxsati bormi oldiga? Demak, 2,5 million to'lab qo'yilgan, oldiga ham ruxsati bor deylar, gazi ham bor ekan, qo'shdi. Demek ki oraya aslında maşinin beçkim halatı eke bana. Neşteli bana ki bu? 90 tali koyulgen eken, 90 tali temir metan. Bunu yangi haridorlar ki beçkim halatı satılar eken de gazı var, salonlar, uşa çikol poli yıkılıngan. Kirası geldin taza diyapsız. Yürgen 57 miyin? O bunu narxini neç pul deyapsan? Neç pul so'rayapsan? 16 ming kami bor deyapti. 16 ming so'ralishi, kami bor kelishiladi. Bor kelishi. Savdosini faqat naqd pulga qilasizmi yo barter variant kelishib beraverasizmi? Xudolada kelisha olamiz jamiyatda. Demak, yangiroq turdagi Devo mashinalar bo'lsa, ha, savdo qilib, plus minus kelishilgan holatda savdo qilinaveradi. Telefon nomer berasizmi shu bozorlarga qiziqqanlarga? 91 kodi bilan 618 45 47 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. 20 ming sotib qo'ysa bo'lamiz chunki bermayapti buncha qo'shib berar ekan deb. 15 mingga beraman. 15 ming naqdga bermaysiz. Bunda aksiyani zo'ri, shampun maslasidan 1,5 ming rubl, pompalarimiz 2 ming rubl, massajli trimel massajlarimiz 2,5 ming rubldan, prostat uchun shamollagan akalar uchun 1,5 ming rubldan komplekt ozdiruvchi dorilarimiz 1,5 ming rubldan, fazol cho'ni bantir hammamiz kollagenimiz 1,5 ming rubl. Va samimiyla 800 rubldan, menasida alginali 800 rubldan, jinsi aloqani vaqtini cho'zadiganlarimiz 1,5 ming rubldan, 500-800 rublik spreylaridan bor. Gijjiga qarshi dorilarimiz 1,5 ming rubl. Mana undagilari 600 rubldan komplekt muravenniy masla spreylari 1,5 ming rubl. Plus dastavkamiz bespilan rasiyani bo'yicha va bizda mana bu aksiyalarimiz naushnik, soat, spochka, duxi, mashinka 3 ming rubl. Duxi, mashinka, mashin, naushnik, spochkamiz 3 ming rubldan rasiyani bu joyga dastavkamiz bor. Bizda aksiyada ishon savdo. Lacetti'lardan chiqaring deganlarga ko'ringlar mana Andijon mashina bozoridan 2010-yil ishlab chiqarilgan Lacetti. Aka buni yurgani qancha oldi? Yurgani 220. 220 ming yurgan. Kirasi qayerlarda? Kirasi 40%. 40% qayerda? Qo'shni bilmayman. Qo'shni bilmaysiz, lekin 40% deyapsiz. Xo'p, qan 240 ming deysizmi yurganini? 220. 220 ming yurgan. Ko'rdingizmi, mana 1.8 obyomli motoriga 3-chi paket limitangas qo'yilgan ekan. Rasod qilyaptimi? Yo'q, qilmayapti. Gaz hisobiga ham yo'q rasodda. Belgi demek teknik holati yaxshi, minishga tayyor. Bu nechinchi pozitsiyasi aka? 2. 2-chi pozitsiyasi. Narxi nech pul deymiz? Aka 7800 7800 kami bor kelishiladi. Telefon nomer berasizmi? 95 95 kodi bilan 058 1771 telefon qilinglar. Yazılara bak. Batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Hozirlar salonni ko'rsatib qo'yaman buni. Mashina qayerda? Balon yaxshi holatda ekan. Ezvari. Mana salonni ko'ringlar. Xo'p.
gazi bor. Chunki bo'lmagan orqadan ko'rinishi. Demak, narxini aytdik, telefon nomerlarini aytdik. Kimga mana shu mashina ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar va tafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Komentariyada bizdan Lacetti'ni Gentra qilinganlardan so'raganlarga ko'ringlar mana Andijon mashina bozoridan 2010-yilgi Lacetti Gentra qilingan. Qarang, o'sha ikkita kirillar kapotdan tashqari bu yerda ham bormi kraska? Polni kraska, polni kraska, udar yo'q demoqchi. Absolyut qilingan. Yurganini qancha dedingiz? 158,000. 158,000. Yazlar bormi? Motor hada o'ylar yaxshimi? Xarajat yo'q xudo xolasa. Faqat minadi o'tkazadi. Hop, demak salonlarni ko'ringlarchi, ikkinchi payisda Lacetti bo'lgan, oldin yoshligida qancha deb yurgandagi? 158,000 yurgan. Yiliga nisbatan yurgani ham kam, to'g'risi. Gazini qanaqa deysiz aka? Metani? Ha, metan, metan. Hop, ko'ringlar, 90 tami bu? Ha, 90 tali. 90 talik temir metan. Polni asrjit bo'lgan deyapsiz. Narxini nech bo'ldingiz aka buni? 7,5 kami bor kelishiladi. Demak, kim agar mana shunaqa Gentra minmoqchi bo'lganu, lekin puli kam insonlar bo'lsa, Chora degan xonasidan Lacetti'ni o'sha Gentra qilingan o'sha baquvvat motorligidan 1.8 motorligidan hozir qiziqqanlarga buni egasini nomerlarini aytamiz. Ichki bozor aloqa chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Telefon nomeri aytasizmi? 91 kodi bilan 618-23-23 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan 2014-yilgi 3-payisa oppoq Gentra ko'ringlar. Kommentariyada ko'pchilik so'rasdi, bizga aka Gentra'ni o'sha yili eskirog'ini avtomatdan chiqaring deganlarga mana 14-yilgi Gentra avtomat korobkada 3-payisa oppoq svetidan. Kraska qanaqa aka? 30% kraskasi bor, ichiga o'tmagan. 30% kraska ichiga o'tmagan, gazlari injektorlik, 4-chi pokoleniya, metanmi? 4-chi pokoleniya. 4-chi pokoleniya metan. Zapravochnisi orqadami? Umuman mashinada rasvoti yo'q. Demak, rasvoti yo'q. Gazi 4-chi pokoleniya ekan. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 212,000. 212,000 yurgan, 17 diska balon aytib berib esa 215 ga 45 17 razmerli diska balonda. Charovoy o'sha balonlar. Buni aka kraskasi 40% deysiz. Qayerda deymiz endi uni? 40% emas, 30%. Qayerda deymiz uni? Kapotni betida. Kapotni betida. Nari kirilovda, tomda. Nari o'ng kirilovda i tomda. Ha. Ana bu orqa balonda tepalarida ham bor. Lekin ular urilib surilganiga emas. Ho. Daraxtda shilinganiga sepilgan ekanda tomlari. Ha, daraxtda shilinganiga sepilgan. Shu turishida olganman, shu turishida olib chiqyapman. O'tgan yili olganman bu mashinani. O'tgan yili 1 yil mindingiz. Ha, o'zim suvashini, faqat uyda turib, uyab yoqqa mingan mashina bu. Demak, eshitdingiz bo'lsa, o'tgan yili o'zlari olib, 1 yil o'zlarini kaltakult ishlariga mingan. Mana endi zarurat yuzasidan bozorga olib chiqilgan mashina. Hozir sizlarga buni orqasini ham ko'rsatib qo'yaman. Hop, gazi 4-chi pokoleniya ekan, ha? Hop, 100 talimi metan? 100 talimi metan. Buni xarajati yo'q deyapsiz aka, xudo xolasa kelib ko'rishsin, ma'qul kelsa dagor qilasizlar. Telefon qilishingiz. Narxini nech bo'ldingiz aka buni? 10,5 ming kami bor. 10,5 ming kami bor. Kelishlari mashina kelyapti bu yerda. Demak, mana shu 14-yilgi 3-payisda Gentra'ga 10,5 ming so'ralyapti. Albatta, bu sotilish bahosi emas, realni xaridorlar bilan mashina tepasida dagor qilinadi. Ishki bozorlarga telefon nomer berasizmi? Ayting. 99 kod bilan 921 5027 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalarini o'zlaridan olinglar. Aka, savdosini faqat naqd pulga qilasizmi yoki barter variant kelishib ko'rasizmi? Yo'q, naqd pulga. Demak, Labo bo'lsa kelishib olamiz. Ha, faqat Labo'ga barteri bor ekan, atak nima deydi? Naqd pulga savdo qilinadi. O'zbekiston Labo bo'lsa, kelishib oladi. Gentra'ni qop qorasidan avtomatidan minaman deganlar bo'lsa, ko'ringlar, mana Andijon mashina bozoridan 2020-yil ishlab chiqarilgan qop qora 3-payisdagi Gentra. Mashinaga bir qancha navrotlar qilingan ekan, oldiga amerikanka qo'yilgan, ko'rib turganingizdek. Gazlari ham bormi aka buni? Italiyanski gaz, bu yerda mejigar pul i balonlarga e'tibor beringlar, yaxshi holatda balon. Kraska qanaqa aka bunda? Toza, kraska toza.
Salonda ya bana multimedyali mamlaka mes rulla koyulgan körüyle. Özünün zavatsko bluetooth magnetofonu avtomatik karobka orundulara kızıydı demek bu işe. Elegant plusdan ekan o'sha o'rindolari, oynalari qiziydiganidan. Mejigar pult, bu yerda mana Steak kompaniyasi jihozlanib chiqqan gaz emulyatoriga e'tibor berib qo'yasizlar. 90 necha mingda yurganmi? 94 ming yurgan. Orqa oyna tonirovka o'sha tekin bo'lib qolgan xabaringizlar bor. 1:20 ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana 100 talik temir metan. Reduktor 4-chi pokoleniya deyilyapti, injektorlik. Tagida zapas bo'limiga e'tibor beringlar, yozuvlari bilan turibdi. Buni narxini necha bo'lganmiz endi, aka? 14700 beramiz, aka. 14700 kami bor, kelishiladi. Oyiga 10000. Tanish akalar. Xo'p, 14700 kelishamiz deyilyapti. Demak, savdosini faqat naqd pulga qilasizmi, barterbaraka kelishaverasizmi? Barterbaraka kelishaveramiz. Demak, necha pul bor insonlar telefon qilsin? Yarim. Demek ki mana shu mashinani yarim puliga yetadigan pulingiz bo'lsa, nomerlarni aytamiz, aloqaga chiqasizlar, u yog'i mashinadan tepasida dagovor qilinadi. Uning narxi bir xil. Ha, agar uchun arzon. Agar oppog'idan minaman desanglar, oqi ham bor ekan, xohlovchilar uchun mana qora xohlovchilar uchun. Ha, oppoq, bu 21 ekan. Buning ham gazi bor. Bunda ham gaz. 3-chi ham 14700. 3-chi foiz avtomat. Narxi 14700. Buni bit yurgani ozroq. Qancha? Bu qoralik uchun qimmatroqda. Bu qora hozirgi kunda trenddalik uchun qimmatroq, bunisi oppoqlik uchun, lekin oppoq ham O'zbekiston sharoitida ko'pchilik hali bozori chaqqan mashinalardan yili bunga qaraganda yangiroq, 21, yurgani ham kamroq. 43000 probeyda. Gazlari bor. Gazlari. Xo'p, nomer aytasin bularga? Nomer 91. 90 kodi bilan 210 77-76 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotlarni egalarini o'zlaridan olasizlar. Ushbu ko'rsatilgan mashinalar ikkalasi ham o'sha yarim pulini bersangiz oldindan, qolgani o'sha kelishaveramiz deyilyapti. Hozir yopiq ekan. Buni qorasini ko'rsatdik. Bunda bitta yuk tomoni yili 21, bu 20 edi. I bunda amerikankalar qo'yilgan, bunda amerikankalar, nun lekin nima deydi? Endi tanlash imkoniyati o'zingizlarda, ixtiyor o'zingizlarda. Xohlaysizlar oq, xohlaysizlar qora. Ichki bozorda telefon qilaverasizlar. Andijon mashina bozoridan navbatdagi Gentra ko'ringlar, 2020 yil ishlab chiqarilgan oppoq svetdagi 3-chi pozitsiya avtomat karobka Gentra ko'ringlar. Orqa oynada tonirovka, o'sha besplatni tonirovka ruxsat borligidan foydalangan. Ko'ringlar salonlarini 3D coring undagida poli ham qilingan. Hop. Bluetooth magnetofon, avtomat karobka, o'rindolari qiziydi. Demak, bu o'sha elegantidan ekan. O'rindolari, oynalari qiziydiganidan ekan. Hop. Gazda qo'yilgan-da. Buni yurgani qancha bo'ldi Bahrom aka? 92 ming. 92 ming yurgan. Halol. Demak, halol yurgani 92 ming kilometr. Shunki ham qilinganmi? E'tibor berib qo'yasizlar. Shunki qilingan ekan. Gaz qo'yilgan. Gazlari bor. Tagini ko'rsatib beraylik. Mana zapas balonlar yozuvi bilan. Xullas, mana shu yerda 100 talik temir metani bor. Buni kraskasi nima deysiz, Bahrom? Toza kraska. Top toza. Demak, 2020 kraska toza. Shunga gaz bor. Oldiga amerikanka, orqaga optra qo'yilgan. Yurgani qancha dedingiz? Yurgani 92 ming. 92 ming yurgan. Narxchi aka buni? Narxini 14 ming deb beramiz. 14 ming kam bor kelishiladi. Bo'ldi, bo'ldi. Demak, devo mashinalarga ne 3 kobl barteri bor. Bank ham qilib beraverasiz. Bank beramiz. Qiziqqanlarga telefon nomer aytamizmi? 90. 90 kodi bilan 207 10-01 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlarini olinglar. 14 ming aytildi. Albatta bu sotilish bahosi emas. Mashinaning tepasida kelishiladigan joyi bor.